Tojikistonda hukumat ayblovi bilan hibs etilayotgan dindorlar soni ortib bormoqda. 2015-yilning sentyabrida Tojikiston Oliy sudi tomonidan Tojikiston Islom tiklanish partiyasining terrorchi deb e'lon qilinishi ortidan ko'plab din peshvolari mamlakatni tark etdi. Yana bir qismi turli ayblovlar bilan so'roqqa tutildi yoki hibsga olindi. Ozodlikka yordam so'rab murojaat qilgan Dilorom Hafizova shu yilning aprel oyida Tojikistonda qolgan o'g'li salafilik va ekstremizmda ayblanib hibsga olinganini bildirdi. Ikki o'g'ilni yolg'iz o'zi tarbiyalab kelayotganini gapirgan bu muhojir ayol o'g'li Ilhomning oddiy namozxon ekani va unga qo'yilayotgan salafizmdagi ayblovlar asossiz ekaniga ishonishini gapirdi. Bir o'zi emas deb eshitdim, bir 13 kishi shunda ayblanish. Kim bu tanımayman vapshi man betta man ular eta bilmey hech narsani bilmayman man chunki telefonda hech gapirmaydilar kim u bolalar qanday bolalar advokat bilan gaplashamiz advokat bilan gaplashaman advokat aytadiki o'zingiz keling shu yerda man sizga tushuntiraman telefon bilan tushuntira olmayman deydi advokat nima uchun telefondan qo'rqadi mumkin qo'rqadiki telefon nima eshitishadi shunday bilmayman man Men hiç qachon siyosatga o'zimni qo'shmasdim ham, siyosat to'g'risida uncha yaxshi bilmasdim ham. Lekin bugun siyosatga qo'shilmagan bo'lsa ham, bugun meni qanday sizga aytay, eshigimga taqqillatdi shu siyosat. Meni o'g'lim na iron yomonlik qildi, na o'g'rilik qildi, na odam o'ldirdi, na narkotik bilan tutildi. Shu endi masjidga borar ekan, namoz o'qir ekan, musulmon diniga o'zini qattiq ushlar ekan, mana shuncha aybi bor meni bolamni. Boshqa hech aybi yo'q. Biron egilga borib qochib ketadigan emas edi. Rossiyada turganda ham bir kvartirada turardik, ertalab ishga ketardi, kechqurun kelardi, namozni o'qirdik, yotardi. Даже biron marta meni o'g'lim biron restoran, kafe, biron joyga chiqqan yo'q. Shu faqat ish, uy, ish, uy, boshqa hech joyga bormasdi. Yoshi nechida o'g'lingiz? 25 ga kirgan meni o'g'lim. Oilasi bormi? Oilasi bor. Xotini bor, bolasi bor, Xudoga shukr. Mana yana xotini homilador. Endi nima qilmoqchiman? Tojikistonga boraman. Pul topsam Tojikistonga boraman. Vaziyatni tushunaman. Men o'zimcha o'ylaymanki, o'rislar aytganday, "Не так страшен чёрт, как его малюют". Nahotki 2 yil ichida Tojikistondan tamoman demokratiya, tamoman ozodchilik mahrum bo'lgan bo'lsa, men bunga ishonmayman.